Assalomu alaykum aziz vatandoshlar. 19 iyun 2023 yil. Mana navbatdagi reysimiz, birinchi reysimiz chiqib ketdi. Avtobusimiz to'ldi. Biletlar qo'llariga topshirildi. Xudo xolasa, mana 5000 so'mga syomkadan keyin avtobusimiz chiqib ketadi. Mana shu sharoitlarni ko'rsatib o'taman. Bu yoqqa mana bagaj qo'yiladigan joyi 35 kilo, 40 kilo balojini. Bundan uyog'i endi sizlardan qilib olasizlar. Qaraysizlar. Ichki sharoitlarni ham ko'rsatib o'taman. Kanditsioner ishlayapti ekanmi? Chatkimi? Eshitmasmi? Ha. Kanditsioner ishlayapti. Mana bu yerda havo bor. Ya. Qochib turing qana akajon. Mana bu yerda tualetimiz bor. Zerik mas kameramiz. Kamera napredeniraz. Hamma sharoitlar bor. Mana bu yerda Gelebilirsiniz. Bu da 1 iyun 1-ci reysimiz.